Mihnat migrasiyası. O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin tizimli islohotlar yo'lidan bormagani uchun 5-6 million kishisi mehnat migrantiga aylandi. Chunki aynan tizimli islohotlar ishchi o'rinlarini yuzaga keltiradi. Buyruq yoki topshiriqlar emas. O'zbekiston esa aslida ishchi yuboruvchi emas. Aksincha, ishchi jalb qilish potensialiga ega bo'lgan mamlakat. Mehnat migratsiyasi bizda ikki qismga bo'lindi. Bir yo'nalish bu malakasiz ishsizlar rivojlanayotgan mamlakatlarga yo'l oldi va ular uchun arzon ishchi kuchi vazifasini o'tadi. Bu bilan ular o'zga mamlakatlarni rivojlantirdi. O'zbekistonda esa butun boshli sohalar tanazzulga uchradi. Ikkinchi yo'nalish malakali, qimmatli kadrlar rivojlangan mamlakatlarga ketdi va o'sha mamlakatlarni boyitdi. O'zbekiston esa deyarli kadrlarsiz qoldi. Zero yaxshi kadrlar isloq qilinmagan mamlakatlarda qolmaydi. Voy desangiz ham, dod desangiz ham shu. Rossiyaga millionlab malakasiz ishchilar qanday ketganini, ketayotganini, ular u yerda aksar ruhan tushkun ahvolda ishlab kelayotganini yaxshi bilamiz. Bu haqda ko'p gapirdik. Ammo bir payt kelib, yana bir yo'nalish paydo bo'ldi. Bu Janubiy Koreyaga ishchi jo'natish. Bu soha davlat idorasiga yuklandi va odatdagidek kattakon korrupsion sxemaga aylandi. Janubiy Koreyaga borish uchun sodda odamlar qanaqadir yordam beruvchilarga pul berib kelishdi va ularga beriladigan pul miqdori oshib boraverdi. Hech kimga sir emasdi bu pullar Toshkentga qarab yo'l olishini. Zero aynan pul berganlar Koreyaga ketish imkonini qo'lga kiritardi. Yangi davr keldi. Bu sohani ham isloq qilishga kirishildi. Nimalardir qilindi, ammo sodda odamlar hamon o'sha yordam beruvchilarga Janubiy Koreyaga ishga ketish uchun pul berishyapti. Hozirda bu norasmiy raqam 15 ming dollarni tashkil qiladi. Buncha puli bo'lmaganlarchi, ular yordamchilarining hisobidan ketadi va Janubiy Koreyaga borib olgandan keyin ularga 25 ming dollargacha ishlab berishi kerak bo'ladi. Endi kosmosga chiqamizda o'ylab ko'ramiz. O'zi nochor, ishsiz, ishlab oilasini ta'minlashni niyat qilgan odamlar nega ishlashga borish uchun buncha pul to'lashga majbur bo'lyapti? Va yana o'sha tabiiy savol. Bu pullar kimlarning cho'ntagiga yetib boryapti? Biz Janubiy Koreya biznesi haqida hali gaplashamiz. Hozir esa Janubiy Koreyadan tashqari Yaponiyaga ishchi yuborish sohasini ham kimdir o'z qo'liga olayotgani alomatlari haqida gaplashamiz. Yaponiya yo'nalishida ham korrupsion tizim tashkillashtirishmoqchi bo'lishayotgani haqida gapirishdan avval sizlarga qisqacha Yaponiyaga ketish bo'yicha 2020 yilda O'zbekistondan Yaponiyaga ishga ketish, jo'natilish mexanizmi qanday tashkillashtirilganiga e'tibor qaratamiz. Yaponiyaga ishchi jo'natish mexanizmini sifatli, ochiq va shaffof qilish maqsadida 2020 yilda davlat rahbarining 48-29 sonli qarori va topshirig'i bilan O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi 100 yillik tarixga ega bo'lgan Yaponiyaning Nippon Academy institutini taklif qildi va Yapon tili maxsus malaka test markazini tashkil etdi. Yaponiyaga ketish uchun Yapon tili va kasb testlari, balki Yapon tili o'qitishga va kasbga tayyorlashga qaratilgan ishga marhamat monomarkazi negizida Yaponiyaning Nippon Educational Academy Group bilan hamkorlik tashkil etilgan bo'lib, markazda ta'limda malakali yapon mutaxassislari multidimensional education innovatsion multimedia metodologiyasi asosida olib boradilar. Yaponiya yerda Yaponiyaning Nippon Academy institutining 7 nafar yaponiyalik va 15 nafar mahalliy o'qituvchilari Yaponiyada olib qaytgan tajribalari asosida dars berishadi. O'qish xarajatlari bandlikka ko'maklashish jamg'armasi orqali ishsiz fuqarolarga qoplab beriladi. Bizning fuqarolarimiz Yaponiyaga borib, u yerdagi korxonalarda o'z mehnat faoliyatini olib borish istagi bo'lsa, barcha siyosiy va imkoniy moliyaviy yo'llar hammasi ochildi. 3,5 soat davomida Yaponiyaning Nippon Akademiyasi institutining 7 nafar yaponiyalik va 15 nafar mahalliy o'qituvchilari Yaponiyada olib qaytgan tajribalari asosida dars berishadi. 14 turdagi ishchi kuchiga Yaponiya kompaniyalarida ehtiyoj bor. Kurslar 2 semestrdan iborat bo'lib, 6 oyga mo'ljallangan. Odatda Yaponiyada bunday kurslarda o'qishning kontrakt to'lovi 4000 dollarni tashkil etadi. Bu yerda esa bitiruv hujjatini sarf xarajatsiz, imtiyozli tarzda qo'lga kiritish imkoni mavjud. O'qish davomida tilni tez o'zlashtirgan nomzodlarga bir yo'la ish beruvchi bilan suhbat tanlovlarida ishtirok etish imkoniyati tashkillashtirilgan.
O'zbekistonda O'zbekistondan yapon tili va kasbiy ta'lim asoslarini o'qitish bilangina cheklanib qolmasdan, biz ish beruvchi kompaniyalarda ishchilarning korporativ etikasi, Yaponiya qonun-qoidalari, ishchining mehnat huquqi, Yaponiyada adaptatsiya jarayonidagi ko'nikmalar alohida darslik sifatida kiritilgan. O'zbekiston prezidenti bilan bo'lgan onlayn muloqotimizdan keyin biz katta motivatsiya oldik va Yaponiyada ish izlayotgan o'zbekistonliklar hamda O'zbekiston mehnat kuchiga qiziqayotgan yapon ish beruvchilari uchun bepul ish bilan ta'minlash platformasini ishga tushirish arafasidamiz. Bu platforma O'zbekistonda ilk bor yapon tilini va kasb malaka sertifikatiga ega bo'lgan nomzodlarga Yaponiyadagi ish beruvchi bilan to'g'ridan-to'g'ri vositachilarsiz mehnat shartnomasini tuzish imkonini beradi. Shu bilan birga yaqin kunlarda biz O'zbekistondagi yapon tili va kasbiy malaka testga tayyorlov markazi bilan hamkorlikda yapon tilini o'rganuvchilarga o'zbek tilida yapon tilini o'rganish mobil ilovasini ham taqdim qilamiz. Bu mobil ilova O'zbekiston uchun mo'ljallangan. Maxsus malaka testlaridan o'tgan nomzodlar ishlash huquqini beruvchi maxsus malakali ishchi maqomiga ega xalqaro sertifikatni qo'lga kiritishadi. Yapon ish beruvchilari tomonidan tan olingan Tokutegino malaka testlari shaffof va adolatli bo'lishini ta'minlash, shuningdek manfaatlar to'qnashuvini oldini olish maqsadida Yaponiyaning Adliya vazirligi va Immigratsiya siyosati agentligi tomonidan qat'iy nazoratga olingan. Yaponiyaga borgandan keyin nomzodlar adaptatsion mashg'ulotlarda bir oy tayyorlangandan keyin ishga tushadilar. Bu vaqt oralig'idagi hamma xarajatlar ish beruvchi tomonidan to'lanadi. Korxonamizga kelgan ishchi qizlarning yapon tilidagi bilimi, talaffuzi va gapirishi juda ham yuqori darajada. Hozir ular ishga tushishdan oldin ko'nikma darsini o'tishyapti. Darslarda ham faol qatnashmoqda. Kompaniyamiz ilk bor O'zbekistondan ishchi kuchini jalb qildi va ularni O'zbekistonda olgan bilimlarini yuqori baholadi. Chunki ish beruvchi uchun chet ellik xodimning yapon tilini bilishi muhim hisoblanadi. Yangi tizimning e'tiborli taraflari: kasb va tilga tayyorlovchi ta'lim tashkiloti, jo'natuvchi tashkilot, shuningdek malakani baholovchi, ya'ni test oluvchi tashkilot va qabul qiluvchi tashkilotlar o'ziga tegishli funksiyalarni bajaruvchi yagona g'ildirak misoli, ammo yuridik jihatdan bir-biriga bog'lanmagan. Ya'ni tizim korrupsion zanjir va manfaatlar to'qnashuvidan xoli, ammoga o'tishdan avval Yaponiyaga ketish bo'yicha 2020-yilda tashkillashtirilgan mexanizm qanday yo'lga qo'yilganiga nazar solamiz. Tomoshabin bu mexanizmni tushunishi qiyin, shuning uchun infografika yordamida tushuntirishga harakat qilamiz. Aslida agentlik yoki vazirlik buni bizdan avval qilishi kerak edi, odamlar tushunishi uchun. Hozirgi kunda Yaponiyada ishlashni istagan fuqarolar ikkita dastur bo'yicha ishlash imkoniyatiga ega. Biri bu texnik malakani oshiruvchi dastur, stajyor tayyorlash. Ikkinchisi maxsus malakali ishchi tayyorlash dasturi. Ikkinchi dastur yangi bo'lib 2019-yilda Yaponiya hukumati tomonidan joriy qilingan va 2025-yilgacha chet eldan 400 mingga yaqin mehnat resursini jalb qilishga qaratilgan. Maxsus malaka dasturi bo'yicha ketish tartibi quyidagicha: ketishgacha muddat 1 yil, testlardan muvaffaqiyatli o'tilsa, maosh 1800-2000 dollardan yuqori, chegaralanmagan. Ishni almashtirsa bo'ladi. Viza 5-10 yilgacha. Oila bilan birga borsa bo'ladi. Fuqaro ish beruvchi bilan to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qilishi mumkin. Yaponiyaga maxsus malakali ishchi bo'lib ketishning asosiy sharti bu testlardan muvaffaqiyatli o'tish, xolos. Shunda siz ish beruvchi bilan to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qilishga haqlisiz. Orada hech qanday vositachilar bo'lmaydi. Bu dasturda yuboruvchi mamlakatdan biron bir jo'natuvchi tashkilotni vosita qilish belgilanmagan. O'zbekiston qonunchiligiga ham bu to'g'ri keladi. Texnik malaka dasturi bo'yicha ketish tartibi quyidagicha: ketishgacha muddat 7-8 oy. Maosh 1200 dollardan boshlanadi. Fuqaro bu dastur bilan HBA yoki tashqi mehnat migratsiyasi orqali ketishi mumkin. Ishni o'zgartirish mumkin emas. Viza 3 yilgacha. Oilani olib borib bo'lmaydi. Yaponiyaning Adliya vazirligi saytida keltirilishicha, O'zbekiston fuqarolari 3 xil yo'l bilan Yaponiyaga ketish imkoniyatiga ega. Birinchi, xususiy bandlik agentliklari orqali, ikkinchi, tashqi mehnat migratsiyasi orqali, uchinchi, o'zlari test topshirib, to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qilib ketish huquqiga ega va bu O'zbekiston Respublikasining mehnat qonunchiligiga ham mos keladi. Ya'ni 2018-yilda chet elga ishlash uchun
tashqi mehnat migratsiyasi tomonidan ruxsatnoma olish tartibi prezidentning maxsus qarori bilan bekor qilingan. Ana endi Yaponiya yo'nalishida ham Koreya yo'nalishi singari qanday korrupsion tizim yo'lga qo'yilayotgani haqida. Biz yuqorida Yaponiya tomonidan tasdiqlangan ikkita dastur ketma-ketligi tartibini ko'rsatib o'tdik. Juda oson, soddalashtirilgan, bilim bo'lsa hech qanday to'siqlarsiz ketish imkoni. Testlarga na vazirlik, na o'quv tashkiloti va na migratsiya agentligi aralasha olmasligi mazkur tizimni shaffof, ochiq va fuqarolar uchun qulay qilyapti. Ochig'ini aytadigan bo'lsa, boshida faoliyatimizni boshlaganda bizga ishonchsizlik bilan qaralgan. Dilafroz Ikromova, mazkur mexanizmni yaratishda suhbatdoshimiz ikki davlat orasidagi tegishli davlat organlari o'rtasida hamkorlikni rivojlantirish bilan bir qatorda Yaponiyaga ishchilar malakasini oshirishga qaratilgan infratuzilmani shakllantirish bo'yicha tashabbus ko'rsatib, yordam bergan. 15 yil Yaponiyada yashagan, yapon, ingliz, turk, rus tillarini biladi. Toshkent davlat sharqshunoslik instituti hamda Tokyo Soka universitetini tamomlagan. Bir qancha yapon kompaniyalarida muhim o'rinlarda ishlab kelgan. 2020 yilda Yaponiyaning Japan Education Academy MCG direktori. 2021 yilda Yapon tili va kasbiy malaka test markazi Yaponiya-O'zbekiston qo'shma korxonasi direktori. 2021 yil oktyabr oyida prezidentimizni Navoiy shahridagi monomarkazga tashrif buyurganlarida biz birinchi bizni markazga kirdilar, ochilishida ishtirok etdilar va yaratilgan imkoniyatlar Yapon akademiyasining prezidenti bilan onlayn platformamiz orqali muloqotda bo'ldilar va o'sha o'zlari aytdilar, nimaga bu tashkil etildi o'zi? Asosiy vazifasi nima bu o'zi? Deb so'radilar. Shunda asosiy vazifa bu ikki davlat o'rtasida imzolangan memorandumni tagidagi mexanizmni yaratish, infratuzilmani yaratish va fuqarolarimizga rivojlangan Yaponiyadagi rivojlangan mamlakatda imtiyozli ishlash imkoniyati. Shunaqa tizim yaratildiki, borish xarajatlari 10 millionga ham yetmaydi. Prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan chora-tadbirlarga asosan test xarajatlari ham qaytarib beriladi. Shunda aytiladiki, lekin qiyin ish boshlagansiz. Mana faqat charchab to'xtab qolmayman. Mana endi men tushunyapmanki, endi hozir bizga to'siqlar bo'lyapti. Ochig'ini aytishga. Shunda aytdimki, shu inson bilgan ekanlar, qiyin ish. Shuni nazarda tutgan bo'lsalar kerak. Har kuni ertalab uyg'onaman, charchab qolmasligi kerak, degan narsa xayolimdan o'tadi, lekin charchayapmiz to'g'risi. Nima sizlarni charchatyapti? Mana biz vazirlik, migratsiya va Nippon akademiyasi o'rtasida tuzilgan memorandum kelishuvini to'laqonli bajaryapmiz deb o'ylayman. Bu nimalarni qilyapmiz? Biz infratuzilmani mukammal yaratishga yordam berdik. Ish beruvchilarni ham jalb qildik. Forum o'tkazdik O'zbekistonda, ya'ni ish beruvchilarni ishtirokida real ish beruvchilarni O'zbekistonga olib keldik. Yaponiyada yig'dik. 80 ga yaqin HR kooperativlarini jalb qilib, O'zbekistonni Yaponiyada tanitish sistemasini yaratdik. Va prezidentimiz tomonidan aynan Yaponiyada hamkorlik qilishni, O'zbekistonni tatbiq etishni chin ko'ngildan xohlagan hamkorlarni ham topdik. Bunga unaqa katta-katta tadbir o'tkazib, qanaqadir pul sarflashni ham hojati yo'q. Ular bilan mukammal mexanizm, ishonchli hamkorlik qurolsak, bu o'zi yurib ketadigan mexanizm. To'siqlar bo'lishi kerak emas. Ta'lim sifatini yaxshilashimiz kerak. Mana endi hozir mana yurib ketadi. Mana o'quvchilarni ko'paytirishimiz kerak degan savol qo'yilganda vazirlik, balki shu migratsiya agentligidir, ba'zi xodimlari tomonidan har xil intrigalar boshlandi, har xil to'siqlar bo'ldi. Fuqarolarga bandlik tomonidan yo'llanmalar berish to'xtatildi. Endi aytolmayaptiki, sizlar chiqib ketinglar deb. Bizda hozir 2,5 mingta o'qitish imkoniyati bor. Yaponlarni unda nimaga tashkil, nimaga savol tug'iladi-da? Nima uchun o'zingizlar tashkil qilar ekansizlar? Tashkil qilishsin. Raqobat bo'lishi kerak.
Lekin bizga yo'llanma berilmasa, biz bu yerda faoliyat yuritishimizdan ahamiyati qolmaydi va birinchidan O'zbekiston sifatida sifat yo'qotiladi. Chunki monomarkazlarda Yaponiya mutaxassislari yo'q. Shu vaqtgacha prezidentga taqdimot bo'lganda ham bizni o'qituvchilarni ko'rsatib taqdimot qilingan. To'g'risini aytish kerak. Bizni dastur orqali taqdimot qilindi hammasi. Endi hozir yo'lga qo'yiladigan vaqtda ochiqchasiga reyderlik bo'lyapti. Men ochig'ini aytaman, bugun ertalab viloyat monomarkazidan birini rahbari telefon qilib, xonalarni bo'shatasizlarmi? Bizga beringlar, biz sizlarga boshqa xona beramiz. Bu xonalarni biz Yaponiya standarti bo'yicha qilingan. Bu prezident qarori bilan bo'lgan narsa. Bunda o'zingizlar yaratar ekansizlar, boshda yaratinglar edi. Qilingiz edi. Nimaga endi hozir shuncha qiyinchiliklardan o'tib 5000 tani nimaga olib keldik kvotani? Biz sifatli o'qitaylik deb olib keldik. Yaponlar bizga ishondi. Yapon Yaponga ishonadi. Biz Yapon tashkiloti vakilimiz. Ikki tomonlama O'zbekistonning obro'sini tushirmaslikka va Yaponlarning ishonchini qozonishga va Yaponiya bozorida mukammal o'zimizni o'rnimizni topishga harakat qilyapmiz. Birga ishlaylik, mendan foydalaninglar. Yo'q demayman. Lekin tadbirkor sifatida tadbirkorligimni ham unutmanglar. Ta'lim tashkiloti to'g'ri, lekin biz buni birgalikda boshladik, birgalikda davom ettirishimiz kerak. Kim ishonadi ertaga? 2 yil misqollab yig'dim komandani. Bu tizimni yaratish uchun ma'zmuncha harakatim, mehnatim ketmadi. Qancha Yapon tashkilotlari, davlat tashkilotlari biz JAYKA'ni qiziqtira oldik. JAYKA hozir o'sha Yaponiyaga borishni istagan odamlarga qulaylik yaratuvchi katta platforma yaratishga yordam nima deydi, moliyalashtirilyapti. U ham bizni taklifimiz. Endi hammasi yo'lga qo'yilganda, hamma ideyalar olinganda, hozir hammasini bir chetga yurib, reyderlikda, men shunaqa tushunaman, to'g'risi. Tayyoriga olib, o'ziga o'zlashtirish. Nima uchun qilinyapti bu narsa degan savol yuzaga keladi. Mana Nippon Akademiya o'qityapti monomarkazlarda. O'quvchilar bor, effekti yo'q emas. Audit qilishdi yaqinda. Menga qo'l qo'ydirilgan audit qog'ozi bilan vazirga olib kirilgan audit hujjati umuman farq qiladi raqamlarda. Buni ko'rgandan keyin men nima deb o'ylashim kerak? Bor edib tashab chiqib ketgin keladi. Keyinda shu monomarkaz direktori meni chaqirdi. Keyin biza uchun monomarkazda biza uchun yapon tilidan dars bera olmaysizmi deb so'ragan edim. Keyin masalan Yaponiyada bitta ishga kirgandan keyin boshqa ishdan ish olish mumkin emas. Shuning uchun men o'z rahbardan sorayman dedim. Keyin boshqa rahbar rahbardan so'ramayman. Bu ishi sizdan mani ishi bo'ladi dedi. Keyin men shunday ish kirgimi yo'q, kirishimi ham niyatim ham yo'q. Keyin shunday kira olmayman. Shuning uchun shunday aytsam, qayta-qayta aytib yurdi. Bugun obyektdan keyin yangi grupaga dars berasiz dedi. Lekin shunday chaqirgan ham men ham ozgina xafa bo'lib rahbarga aytdim. Bizga oxirgi vaqtlarda fuqarolar va viloyatdagi o'qituvchi xodimlarimiz tomonidan turli xil shikoyatlar kelmoqda. Fuqarolar tomonidan kelayotgan shikoyatlar shundan iboratki, bandlikka ko'maklashish agentliklariga borib, bizda o'qish uchun yo'llanma so'rashganda, bandlik xodimlari yuqoridan topshiriq borligini va yo'llanma aynan bizda o'qish uchun bera olmasliklarini aytishayotgan ekan. Bundan tashqari, Nippon Education Academy'da o'qishni xohlayman yapon tilida deb borgan fuqarolarni monomarkaz o'zi yapon tili ochadi. U yoqda o'qimang degan har xil gaplar bilan bizadan o'quvchilarni chetlashtirish ishlari olib borilmoqda. O'qituvchilarimiz tomonidan esa kelayotgan shikoyatlar shundayki, monomarkaz xodimlari tomonidan bizni o'qituvchilarga bosim bo'lyapti. Birinchi navbatda ular ishga taklif qilishyapti. Bizni o'qituvchilarimizni o'zlarini markazlarida rasmiy ishga taklif qilishyapti. Ishga taklifni rad etilgandan so'ng esa ularga turli xil bosim bo'lyapti. Hattoki har xil xatlar qo'yib, imzolar, bunga imzo qo'yib bering degan narsalar bilan ham chiqishyapti. O'quvchilarga o'qitadigan metod, dastur, programmalarni so'rashyapti. Yaponiya qonun tizimida har bitta ta'lim
tashkilotlari, u universitet bo'lsin yoki markaz bo'lsin, o'zini shaxsiy maktab o'quv qo'llanmasiga ega bo'ladi. Yaponiyadagi hamkorimiz Nippon Akademiyaning ham o'zini yaratgan programma dasturi bor. Bundan faqatgina uni o'qituvchilari, o'quvchilari uchun, o'zlarini o'quvchilari uchungina foydalanadi. Tashqariga o'sha dars turlarini, darsliklarni olib chiqish qat'iyan taqiqlanadi. Bizda ham xuddi shu qonunlarcha ishlaymiz. Mono markaz xodimlari esa bizni viloyatdagi xodimlarimizdan har xil bahonalar bilan tekshiruv kelyapti, vazirlikdan so'rashyapti deb o'quv dasturlarimizni so'rashyapti. O'quv dasturini o'qituvchilar berishmagandan keyin yoki ularga ishga o'tmagandan keyin esa bosim kuchayapti. Xonani bo'shatinglar yoki xonadagi jihozlarga teginish bo'lyapti. Xonani ma'lum vaqtda faqat ishlat, qolgan vaqtda chiqib ketinglar xonadan degan bosimlar bo'lyapti. Norozi bo'layotganim bu malakali o'qituvchilarimiz chiqib ketishini men xohlamayman-da. Chunki malakali o'qituvchi deganda hamma odam tushunadi buni. Bu degani o'sha shu tilni o'sha davlatni o'ziga borib o'rganib keldi degan narsa o'sha gapirilgani o'zi tushuniladi. Ana faqat kitob o'qib amaliyoti bo'lmagan o'qituvchi kelishini xohlamayman. Bizda o'tilayotgan darslar hammasi professional darajada. To'g'ri, undan tashqari bevosita yaponlar bilan dars o'tiladi. Bu yerda muhit bor. Mana misol uchun bugungi kunimizni aytib beraman. Ertalab 1 soat, 1 yarim soat o'qituvchilarning o'zi dars o'tadi. Undan keyin yana 1 soat, 1 yarim soat yaponlarning o'zi bilan dars o'tiladi. Bu nima deydi? Ani xohlasangiz, xohlamasangiz quloqingizga eshitiladi, o'rganib qolasiz. O'tdagi muhitni ham har bitta o'zi boshidan o'tkazgan narsalarni ham gapirib, muhitni tushuntirib ketishyapti. Ko'zi bilan ko'rib kelmagan odam sizga tasvirlab bera olmaydi. Bu Yaponiyada juda uyatli, sharmanda holatda. Yapon o'qituvchilarim yozyapti. Lafzsa, men uzr so'rayman. Men charchab qolyapman bularning o'rtasida. Yo'q desa, men baribir har kuni telefon qilishar. Qo'yishmayapti deydi. Men vazir o'zlariga yozdim. O'qiydilar, javob bermaydilar. Mazkur mexanizmni qaytadan qurish kimga va nima uchun kerak bo'lib qoldi? Endi Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri tomonidan 2022 yil 9-sentyabr kuni Yaponiyaga ish beruvchilarning talabi asosida fuqarolarni yapon tiliga o'qitishni tashkil etish va yapon tilini bilish darajasini aniqlash bo'yicha yo'l xaritasiga e'tiboringizni qaratamiz. Mazkur yo'l xaritasida 4 banddan keyin raqamlanmagan band kiritilgan bo'lib, unda vazirlik tomonidan yana bir bilimni baholash markazlari tashkil etilishi haqida band kiritilgan. Savol: Yaponiya test tashkilotining testidan o'tish uchun nima sababdan vazirlikning ham ixtisoslashgan baholash markazi sinovidan o'tish kerak? Bu Yaponiya ish beruvchilarining qabul qilish va jo'natish tartibida ko'rsatilmagan-ku. Bu ixtisoslashgan baholash markazi aslida nima va kimlarning maqsadlari uchun ixtisoslashadi? Savollar ko'p. Mazkur ixtisoslashgan markaz tashkil etilsa, Yaponiyaga ketish tartibi quyidagicha ko'rinish oladi. Ko'rib turibmizki, Yaponiya tarafidan belgilangan 4 bosqichga yana 2 qo'shimcha bosqich qo'shilyapti. Yaponlar insonlarni ishga joylashtirishni soddalashtirilgan va tezlashtirilgan tartibini joriy qilayotgan bir paytda, vazirlik bunga yana ortiqcha va keraksiz jarayonlarni qo'shib, kalavani uchini olib qochmoqchi. Nega? Javobni biroz o'tmishdan izlaymiz. Aniqrog'i 2017 yilda tashqi mehnat migratsiyasi bilan hamkorlikda Koreya Respublikasiga ketish uchun topik testlarini topshirishga kirish uchun filtrdan o'tkazib beruvchi kompleks test markazi faoliyatiga e'tibor qaratamiz. O'sha davrda kompleks test markazidan ma'lum ball olgan fuqarolar topik testlariga kiritilgan edi. Talabgorlardan haftada 5 kun test olingan, bir kunda 120 kishidan. Bu 600 kishi degani. Oyda 4 hafta bor. Bu degani bir oyda 2400 kishi. Bir yilda bu 30 mingga yaqin kishi degani. Kishi boshidan $10 olingan. Kalkulyatorga murojaat etamiz va yaxshigina summa hosil qilamiz. Ortiqcha keraksiz imtihonidan o'tish uchun navbatga 1 oy oldin yozilish kerak edi. Havodan cho'ntakka tushayotgan pullar miqdorini hisoblash qiyin emas. Ammo 2019 yilda yangi vazir tomonidan tashqi mehnat migratsiyasi faoliyatidagi bu korrupsion holat
o'rganilgan va bu markaz faoliyati to'xtatilgan. Endi tarix takrorlanyapti. Vazir yana o'zgardi, ammo agentlikdagi eski bo'rilar chamasi o'sha-o'sha. Yana xuddi shu tizimni Yaponiya bilan amalga oshirishmoqchi. Biroq bu Yaponiya bilan o'tmaydi, chunki yaponlar to'g'ridan-to'g'ri nomzod bilan suhbat qiladi. Qolaversa, vazirlik yaratishga harakat qilayotgan bu mexanizm bilan prezidentga Navoiy shahrida va'da qilingan Yaponiyaga 10 ming nafar ishchi jo'natamiz degan va'dani amalga oshirish imkoni bo'lmaydi. Ammo chamasi bu narsa korchalonlarni qiziqtirmaydi. Prioritetlar boshqa. Yaponiya korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik bo'yicha yetakchi mamlakatlardan biri hisoblanadi. Agar davlat xizmatchilari tomonidan bunaqa sxema tashkil qilinganini va asosiy testlardan boshqa yana qo'shimcha test olinish holati oshkor bo'ladigan bo'lsa, hali ochilishga ulgurmagan Yaponiya mehnat bozori O'zbekiston uchun yana yopiladi. Xuddi 2016-yilda yopilganidek. Hozirgi kunda Yaponiyada 1 million 800dan 2 millionga yaqin chet ellik fuqaro mehnat faoliyatini amalga oshiradi. Nima uchun Yaponiya? Nima uchun Yaponiyada ishchi kuchiga talab katta? Hozirgi kunda ulkan demografik krizisni boshdan kechiryapti Yaponiya. Bitta ishchini olish uchun 3-4 ta kompaniya kurashadi. Va 150 ta ishchi o'rniga atiga 100 ta ishchi to'g'ri kelyapti. Qolgan 50 tani Yaponiya o'sha tashqaridan ishchi kuchini yollab, mutaxassislarni yollab jalb qilish kerak. Yaponiya sifat mamlakat, o'zingiz yaxshi bilasiz. Sifatli ishchi, sifatli mehnat, sifatli natija. Shuning uchun Yaponiyaga oddiy Rossiyaga jo'natadigan fuqarolarni Yaponiyaga jo'nata olmaymiz. Bularni maxsus tayyorlab, tilga o'qitib va ma'lum bir sertifikatni, ya'ni o'sha malakasini tasdiqlovchi sertifikatni olgandan keyin Yaponiya viza beradi. Ungacha bermaydi. Shartnomangiz bo'lsa ham bermaydi. 2 millionga yaqin chet ellik ishchilarni 500 mingga yaqinini bu Vietnam davlatiga to'g'ri keladi. Lekin Vietnam davlatidan keladigan ishchilardan Yaponiyani ko'pchilik 80% ish beruvchi kompaniyalari ko'ngli to'lmayapti va rad etyapti. Nima uchun? Chunki Vietnamda bitta ishchi Yaponiyaga ketib ishlash uchun bo'ladigan xarajati 10 ming dollargacha korrupsiya tufayli ko'tarilib ketgan. Ishchi kelgandan keyin 10 ming dollar sarflab, qimmat pul sarflab kelgan ishchi nima qiladi? Kelgandan keyin qochib ketadi. Chunki bitta kompaniyada ishlab, u olgan, olib kelgan qarzini baribir qarz olib keladi. 10 ming dollar bor odam chet elga ishga ketmaydi, o'zini biznesini ochadi. O'sha qarzini qoplash uchun 2-ta 3-ta kompaniyada ishlash kerak. Bunda faqat ish beruvchi yutqizadi. Uning uchun moliyaviy xarajat qilgan, uni o'qitgan, boshqa qilgan, qancha investitsiya qilgan, lekin uni javobini ola olmayapti. Va o'qish sifati ham tushib ketgan. O'qitish sifati ham. Xuddi shu narsa bizda bo'lmasligi kerak va hozir Yaponiyaning ko'pgina ish beruvchilari agar biz Vietnamdan voz kechsak, qaysi mamlakatga e'tibor qaratamiz? Qaysi mamlakat buni o'rnini bosa oladi degan savolni qo'yadi. Bu yerda faqatgina ikkita mamlakat xos ko'z ko'rinyapti. Yo O'zbekiston, yo Indoneziya. O'zbeklar yapon tilini tez o'zlashtiradi, chunki grammatikasi bir xil va ravon gaplashadi. Endi Yaponiya o'zbek ishchilari uchun qanday afzalliklari bor. Nima uchun Rossiyaga emas? Nima uchun Yaponiyaga jo'natgan yaxshi? Rossiyaga jo'natamiz, ishchi boradi, ishlaydi, ishlagan pulni O'zbekistonga keladi. Hammasini ishlatadi, to'yga ishlatadi, kundalik turmush tarzi ishlatadi, mashina oladi, remont qiladi uyini. Yana biletiga qarz oladi, yana qaytib ketadi. Lekin Yaponiyada 8-10 yil ishlab kelgan fuqaro O'zbekistonda o'zini biznesini yaratadi. Yaponiyada yoki o'sha rivojlangan mamlakatlarda ko'rib kelgan tajribasini, biznes imkoniyatlari haqida o'ylay boshlaydi. Yiqqan sarmoyasi bilan O'zbekistonga kelib, o'sha Yaponiyada rivojlangan qaysidir soha malakasini O'zbekistonda targ'ib etadi. O'zimizni ham shunday.
o'zimiz ham oddiy talaba bo'lib ketganmiz, ishlaganmiz, olgan tajribamizni mana endi qo'llayapmiz. Qancha ishchi o'rni yaratyapmiz? Bitta ketgan ishchi kamida 2-3 ta ishchi o'rni yaratadi. Koreya, Yaponiya, Germaniya yoki rivojlangan mamlakatlarga ketsa. O'zbekiston tashkillashtirilgan Rossiya bozori uchun mehnat qiluvchilarni yetishtirib beradigan konveyer mamlakat emas. Rivojlangan mamlakatga jo'nataylik. U yerdan olib, puldan tashqari yana tajriba olib kelsin, malaka olib kelsin. Asosiy inson kapitali bu mana shu jabhada o'zini hissasini qo'sha oladi. Inson resurslari. Agar Yaponiyaga yoki Koreyaga o'sha ishchilarni jo'natish, malaka oshiruvchilarni maxsus malaka bilan jo'natish imkoniyati kengaysa, keyinchalik o'z-o'zidan investorlar ham, Koreya misolini olaylik, hozir qancha koreys investorlari O'zbekistonda bor. Chunki nima uchun? Chunki ular o'sha fuqarolar orqali O'zbekistondagi imkoniyatlar haqida bilishgan. Va shu bilan birgalikda o'sha til bilgan, ishonch qozongan fuqarolar orqali O'zbekistonga o'zlarining sarmoyalarini kiritishyapti. Ishga joylashtirish uchun nomzoddan pul hech qachon olinmaydi. Ish beruvchidan pulni olinadi. Bu tizim, mana shu tizimga o'tishimiz kerak biz. Mana shu tizimga o'tmasak, korrupsiyaligacha biz tashkil etamizmi? Ta'lim jarayonini, ya'ni maxsus malaka o'qitamizmi? Boshqasi qiladimi? Baribir bo'ladi. Koreyaga ishlagan narsa o'tmaydi. Bo'lmasa Koreyadagi o'sha 3000 dan oshmaymiz hech qachon. Spas degan baza bor. U yerga imtihondan o'tganlar kiradi. 2-3 yil yotishadi. Tili ham esdan chiqarib ketadi. Keyin orqa varotda o'sha to'liq o'qigan odamni tortib olib, uni taqdim qilishadi. Bu tizimda ishlaganmi? Men gapimga boshqa odamlar nima deydi? Sohadagi odamlar qarshilik ham ko'rsata olmaydi. Buni juda yaxshi bilaman. Yaponiya bilan bu o'tmaydi. Unda biz 10 mingta, 20 mingta, 30 mingta yiliga chiqara olmaymiz. Biz qilmoqchi bo'lgan narsa prezident oldi berilgan va'da o'sha sifatli ishchi kuchini jo'natishimiz kerak. Nima uchun? Sifatli ishchi kuchini potensiali ham yuqori, qadri ham bo'ladi va shu bilan birgalikda baland maosh oladi. Biz qul jo'natishimiz kerak emas. Bas qilish kerak bu narsani. Biz mutaxassis jo'natishimiz kerak va bu mutaxassis olgan bilimiga yarasha munosib oylik, munosib maosh va qadri bor mamlakatda yashash kerak. Shundagina u O'zbekistonga kelgandan keyin o'sha rivojlangan mamlakatda olgan tajribasini o'rgata oladi. Shu yil yozda Yaponiyaning ikkita bandlikka ko'maklashish tashkiloti JIC va CIC O'zbekistonga taklif bilan chiqishgan edi. O'zbekistonliklarni Yaponiyaga ishga jalb qilish bo'yicha ular 20 ga yaqin ishga yollovchi firmalarni O'zbekistonga jalb qilishdi. Shu ishlar nima bo'ldi keyin? Ha, biz O'zbekistonni Yaponiyaga targ'ib qilish, o'zbeklarni ko'proq Yaponiyada ish bilan ta'minlash hamda ishchilar va talabalar uchun ularga tunu kun axborot va ko'mak beruvchi call markazi tuzishni taklif qildik. Buni biz O'zbekiston bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi hamda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bilan hamkorlikda tashkil etishni taklif etdik. Natijada Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bilan memorandum imzolandi. Bu haqda O'zbekiston davlati rahbariga ham axborot berilganidan keyin Yaponiyaga qaytdik va markaz tashkil qildik. Nodavlat tashkiloti sifatida biz O'zbekiston bandlik va mehnat munosabatlari vazirligiga markaz ofisi rasmlarini, kerakli hujjatlar va shartnoma memorandum nusxasini jo'natdik. Ammo vazirlikdan hatto javob kelmadi. Qachongacha kutishimizni bilmayapmiz. Biron aniq vaqt ham aytilmayapti. Vazirlaringiz Nagoya shahriga kelganida bu masalani ko'tardik, ammo hali hanuz Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tomonidan harakat bo'lmadi. O'zbekiston hukumati tomonidan yordam bo'ladimi yo'qmi deb kutib o'tirmadik. O'zbekiston mehnat bozori haqida yapon tilida axborotnoma qo'llanma ishlab chiqdik. Uni 1000 dan ziyod ish beruvchi kompaniyalarga jo'natishni boshlaymiz. Hozirgi vaqtda O'zbekiston hukumati asosiy e'tiborini Yaponiya mehnat bozoriga kirish uchun raqobatni oshirishga qaratish kerak. Bu yo'nalishda professional yapon kompaniyalari bilan hamkorlikni kuchaytirish kerak. Yapon tarafi o'z vazifalarini bajardi deb hisoblayman. Ammo bu ishlar O'zbekiston davlat rahbari
ularga qanchalik yetkazildi bilmayman. Oktyabr oyida Tashqi mehnat migratsiyasi agentligidagi mas'ul xodimlar Nagoyada bizning bu boradagi so'rovimizga biz JIC bilan markaz tashkil etmaymiz deb javob qaytarishdi. Lekin vazir albatta ishlaymiz dedi. Kimga ishonishni bilmay qoldik. Nazarimda Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi va prezident administratsiyasi o'rtasida nima desam ekan, aloqa yo'q o'xshaydi. Bosh vazir o'rinbosari Jamshid Qo'chqarovga qilgan taqdimotda firmangiz 2025-yilgacha 5000 ta ishchini yollash imkoniyati borligi bo'yicha reja taqdim qilgan. Bilishimizcha 20 ga yaqin Yapon HR kooperativlari bilan shartnoma imzolangan. Mazkur shartnomalar kuchga kirdimi? Nakamina kurui version datta deyu dakana koto desu node 6,5 mingdan oshiq ish beruvchilar bilan ishlovchi 18 ta firma Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bilan hamkorlik qilish uchun 18 ta shartnoma imzolagan. Afsuski, o'shanda biz taqdim etgan shartnoma draftiga emas, agentlik taqdim etgan shartnoma draftiga imzo chektirishdi. Keyin bilsak, bu shartnomalar Yaponiya hukumatı tomonidan 5 yil avval bekor qilingan eski shartnoma nusxalari ekan. Biz hayron bo'ldik. Yaponiyaga O'zbekistondan malakali ishchi va texnik malaka oshiruvchilar sonini ko'paytirish uchun nima qilish kerak? Ishlar ko'ngildagidek yo'lga qo'yilsa, bu qanday natija beradi? O'zbekiston to, solekala O'zbekiston jinnitsiyitini shoukayo. O'zbekiston haqida, uning mehnat potensiali haqida Yaponiyada ma'lumotlar kam. Hozir qilish kerak bo'lgan ish O'zbekistonni targ'ib qilish, axborot va ma'lumot almashish. Bu mexanizm yaratilmadi. Agar bu yo'nalishda O'zbekiston va Yapon kompaniyalari, Yapon ish beruvchilari bilan to'g'ri, shaffof aloqalar o'rnatilsa, yaqin davrda 20 ming o'zbeklar Yaponiyada ish bilan ta'minlanishi mumkin. Mazkur markazda o'qimoqchi bo'lib navbatda turganlarga bandlikka ko'maklashish markazi xodimlari yo'llanma yo'q, tepadan to'xtatilgan deb ularni monomarkazning o'zida tashkil etilgan Yapon kurslarida o'qishga yo'naltirishayotgani ma'lum bo'ldi. Faqat qattiq talab qilganimizda Nippon akademiyasiga yo'llanma ololyapmiz, dedi Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi bir fuqaro. Vazirlikning ushbu ta'lim tashkilotiga o'quv xizmatlari xarajatlarini qoplashda 860 million so'mdan oshiq qarzdorligi ham bor. Yo'llanma bermaslik, pulini bermaslik, bular xususiy sektorni sindirishdan boshqasi emas albatta. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash o'rniga ularni o'ziga raqobatchi sifatida ko'rish. Nimalarningdir hidi kelmayaptimi? Adashmadingiz. Korrupsiyaning hidi. 20-22 yillar mobaynida bandlik va mehnat tizimida qabul qilingan prezident qarorlaridan bir nechtasi, jumladan 4108, 4829, 5140 sonli qarorlari qo'pol ravishda poymol bo'layotganini vazirlik o'ziga qulay ravishda ularni tatbiq etayotganini kuzatdik. Davlat rahbari imzolagan 4804 qarorining A bandida quyidagilar aytilgan. Vazirlik doimiy ravishda nodavlat kasb-hunarga o'qitish muassasalarini jalb qilib, aholini mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasblar, tadbirkorlik asoslari va xorijiy tillarga o'qitishni tashkil etsin. Bunda xususiy sektor imkoniyatlaridan keng foydalanish uchun bir qancha dolzarb vazifalar belgilab berilgan va bu uchun davlat byudjetidan 2021 yilda 150 milliard so'm ajratilgan. Savol tug'iladi. Nodavlat ta'lim muassasalarini jalb qilgandan keyin haqqi to'lamaydimi? Pullar qayerga ketyapti? Biz hali bu mavzuni kengroq va chuqurroq tahlil qilamiz. Davlat rahbariga taqdimotlar qilinganda hammasi boshqacha edi. Yapon tili va kasbiy malaka markazi rahbariga ko'ra, mazkur ko'rsatuvimiz ommaga taqdim qilingandan keyin unga nisbatan bosimlar kuchayishi tabiiy. Ammo jim turishim fuqarolik burchimga nisbatan xiyonat bo'ladi. Ko'p tadbirkor ular aynan bosimlardan qo'rqib, boshlagan ishini bo'rilarga yedirib ketaverishadi va shuning uchun buni eshitgan tadbirkorlar davlat bilan ishlashdan cho'chishadi. Shuning uchun bizda xususiylashtirish sus va shuning uchun hukumatda qonun va qarorlarni yaxshi ishlata biladigan, vijdonli, shaffof va adolatli, samaradorlikning muhim ko'rsatkichlari SMK asosida ishlaydigan rahbar kadrlar arsenali kerak. Xususiy sektorni o'ziga raqobatchi yoki oponent deb biladigan ko'zbo'yamachi faqat PR va hisobot uchun ishlaydi davlat tashkilotlarining ishlash mexanizmini qaytadan ko'rib chiqish kerak, deydi u. Xullas kalom, 20 ming o'zbekistonlikni Yaponiyaga, rivojlangan mamlakatga ishga jo'natish imkoniyati paydo bo'ldi va bu imkoniyatni yaratish uchun kimdir o'lib tirilib harakat qildi, bor imkoniyatlarini misqollab yig'gan tajribasini chet elda orttirgan iqtidorli tanishlarini ishga soldi. Titanik kuch sarfladi, ammo endi ishlar yo'lga qo'yilgan paytda kimdir uning mehnati mahsulini o'ziga olib olmoqchi, o'zi o'rgangan usullar bilan.
Hurmatli bo'rilar, xayolan kosmosga chiqingda bir o'ylab ko'ring. Siz o'zga bir dushman sayyoraga borib, diversiya uyushtirayotganingiz yo'q. Siz ona sayyorangizda, buning ustiga ajdodlaringiz yashagan yurtda iqtisodiy jinoyatkorona diversiya qilyapsiz. Millatdoshlaringiz iqtisodiy qiyinchilikdan chiqish uchun biron joyga borib ishlashga urindi. Sizlar buni o'zingiz uchun mo'may daromad manbayiga aylantirdingiz va bu yo'lda charchamay davom etyapsiz va bu yo'lda hech narsadan toymayapsiz. Biroq bilib qo'ying, qondoshlaringizni bu ahvolga solayotganingiz siz uchun aslo izsiz ketmaydi. Bu yo'l bilan topgan pullaringiz siz va zurriyodingiz uchun faqat zarar bo'lib yopishadi.